Qadimiy Samarqandning tarixiy ahamiyati va qadri tobora ortib. Zamonaviy qiyofasi kundan kunga chiroy ochmoqda. Timur bobomizning davlatiga tayanch bo'lgan bu hududning har bir kent va qishloqlarida yangi O'zbekistondagi islohotlar samarasi bo'y ko'rsatyapti. Iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi ekspertlari so'nggi 6 yildagi faol islohotlar jarayonida Samarqand viloyatining ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishidagi asosiy o'zgarishlarni tahlil qildi. Unga ko'ra, 2017-2022 yillarda viloyat yalpi hududiy mahsuloti 27 trillion so'mdan 62.4 trillion so'mga yetdi va uning real hajmi qariyb 26% ga oshdi. Bu o'z navbatida aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi hududiy mahsulot hajmining 7.3 million so'mdan 15.3 million so'mga ko'payishini ta'minladi. Ushbu davrda viloyat aholisi soni 10.7% ga ko'payib, 4 million 100 ming nafarga yetdi. Yangi zamonaviy ishlab chiqarish quvvatlarini barpo etish hisobiga viloyatning sanoat salohiyati yildan yilga o'sib boryapti. Bu o'z o'rnida hudud iqtisodiyotini barqaror rivojlantirishga katta hissa qo'shmoqda. 2017-2022 yillar davomida Samarqand viloyatining sanoat salohiyati samarali foydalanish va yangi zamonaviy ishlab chiqarish kuchlarini barpo etish natijasida sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 9.2 trillion so'mdan 29.4 trillion so'mga yetdi. Natijada viloyat yalpi hududiy mahsulotining tarkibida sanoat tarmog'ining ulushi 16.4%dan 22.1% ga oshdi. Samarqand eng ko'p sayyohlar keladigan hudud hisoblanadi. Shu bois viloyatda xizmat ko'rsatish sohasini jadal rivojlantirish, yalpi hududiy mahsulotlarni shakllantirishda xizmatlarning o'rni va ulushini oshirish, ko'rsatilayotgan xizmatlar tarkibini, eng avvalo ularning zamonaviy yuqori texnologik turlari hisobiga tubdan o'zgartirish choralari ko'rilyapti. Zamonaviy maishiy xizmatlarga bo'lgan talabni to'liq qondirishga qaratilgan chora-tadbirlar natijasida xizmatlar hajmi 8.3 trillion so'mdan 22.7 trillion so'mga yetdi va 66% ga o'sdi. Qishloq xo'jaligi isloq qilish va qulay agrobiznes muhitini yaratish natijasida sohada mahsulot ishlab chiqarish hajmi 7.4% ga o'sgan holda 43.9 trillion so'mni tashkil qildi. Tashqi savdoni erkinlashtirish, tadbirkorlik subyektlarining eksport faoliyatini qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirishga qaratilgan choralar o'z samarasini bermoqda. Buning natijasida 2022 yil yakuni bo'yicha viloyatning eksport hajmi 656 million AQSh dollariga yetdi. Ishbilarmonlik muhitini yanada yaxshilash va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan chora-tadbirlar 6 milliard dollar investitsiyalar o'zlashtirish imkonini berdi. Natijada viloyatda 150 mingga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi. Aholi turmush sharoitini yaxshilash, yangi ijtimoiy infratuzilma obyektlarini barpo etishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Oxirgi 6 yilda 79 km avtomobil yo'llari, 170 km gaz va 1712 km ichimlik suv quvurlari tarmog'i ishga tushirildi. Shuningdek, 5 million 228 000 kvadrat metr uy-joy, shuningdek 19.5 ming o'rinli maktabgacha ta'lim muassasalari va 2900 o'rinli shifoxonalar foydalanishga topshirildi. Atrofdagi o'zgarishlar barcha aholi maskanlarining obod qilinayotganidan xalq rozi bo'lib, samarqandliklar yangi O'zbekiston taraqqiyoti yo'lida g'ayrat va shijoat bilan mehnat qilishmoqda.